assalomu alaykum begomus vodiy nomer kanalimiz a'zolari mana xudo xolasa, o'tgan safar chuvalchangni olib yana chuvalchanglar tagida qoluvdi. ikki marta gung tashlashimiz kerak edi butunlay hamma chuvalchangni olib olish uchun ikkinchisiga biz boshqacha usul qilyapmiz hozir mana jo'rayapti. Piyoz qop qildik mana piyoz qopni ichiga mana gung solib tepasiga qo'yib qo'yapmiz bir qator damlaymiz 2 kun uch kun namlaymiz buni bir mahaldan kunda oxirigacha terib chiqamiz piyoz qopiladi guingladi mana shunga chiqib oladi xudo xohlasa bu ham bitta yangilik qilyapmiz yaxshikdan ko'ra yaxshiroq ikki kun uch kunda xudo xohlasa chiqib oladi qanaqa qilib chiqishini bu piyoz qopni ham bi sinab ko'ramiz xudo xohlasa подписаться bo'lib obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar bu vodiy kanalimizda o'tiz yillik tajribalar asosda qilinadigan bu begona biznesni sizlarga yoritib boramiz biz videolar qo'yib boraveramiz o'zlaringa kerakli joyini o'rganib boraverasizlar xudo xohlasa na qoplarimizni terib oldik mana aytganicha qoplarimizni teshiklari bemalol mana kiraveradi bugungi sanamiz ikki ming yigirma birinchi yil yigirma beshinchi avgust bir qator namlaymiz chuvarchanlar qay holatda chiqishini xudo xohlasa shu piyozqoplarimizni sinab ko'ramiz kuzatishni davom etinglar xudo xohlasa keyingi videoyimizda chuvachanlarni ajratish piyozqopni olayotganlarimizni ham bir qator qo'yamiz qay holatda chiqqanini bir sizlarga bir ko'rsatib yoritib o'tamiz xudo xohlasa mana tomonimizda mana tomonimizda biogomuslarimizni oldik bigomuslarimizni olib mana bu tomonga yayib sal sergityapmiz nabini minimal darajaga olib kelib hozir elashni boshlaymiz yayib qo'yganmiz bunga ham alohida bitta video qilamiz yayib qo'yganmiz mana bu biogomus mana bu go'ng mana bogomus go'ng mana farqini ko'ringlar mana qop qora biuuslarimiz pоdpiska tugmasini bosa obuna b'qo'yishni esdan chiqarmanglar xudo xohlasa biagomusga aloqador 30 yillik tajribalar bilan qilinadigan biagomus biznesini sizlarga yoritib boramiz Sağ bo'linglar salomat bo'linglar